Erkak va ayolni sevgisidagi farqni aytib beraman. Ular nimasi bilan farqlanadi? Agar to'g'ri bo'lsa, bitta like sizlardan bosib qo'yasizlar. Kelishdikmi? Qaranglar. Erkak kishini sevgisi shundayki, u sahroda suv qidirayotgan odamga o'xshaydi. Suv topib, chanqog'i qongandan keyin yo'lida davom etadi. Endi unga suv unchalik ham muhim emas. Chanqog'i qondi, nafsi to'ydi, ketadi endi yo'lida davom etib. Ayol kishichi? Ayol kishi o'sha sahroda soya qidirayotgan odamga o'xshaydi. Endi bir soya topib, uni tagiga kirib olgandan keyin chiqqisi kelmaydi, tashqari issiq bo'ladida. O'sha soyani tagida endi u xotirjam, maza qilib yashashni xohlaydi. Chiqqisi kelmaydi tashqariga. Bu ayol kishini sevgisi. Hayotga taqqoslaydigan bo'lsa, erkak kishi ham bir qizni, bir ayolni yaxshi ko'radida, unga yetishib olgungacha harakat qiladi. Seni yaxshi ko'raman, o'ldim, kuydim. Yetishib olgandan keyin, nafsi qongandan keyin nima bo'ladi? Unchalik ham e'tibor qilmay qo'yadi. Ayol kishichi? Eri uchun jonini berib yuboradi, umrini berib yuboradi, hamma narsasini berib yuboradi. To'g'rimi?